Qoch. Voy, sekin. Qishlog'im, sirrochli muhim xabar. Ertalab qishlog'imizga shaxsan hokim buvani o'zlari kelyaptilar. Birontang uxlamaysan. Ertalabgacha mahallaning hamma joyini asfalt qilamiz, obod qilib, ko'kulkacha qilmaymizmi? Xo'p. Jenskiy sovet o'zingiz nazorat qilasiz, tushundingizmi? Xo'p bo'ladi, raisim. Bir kishi hamma uchun, hammamiz hokim buva uchun. Qani, qarsak. Rais buva, Ha, hokim kelsa mazza bo'lar ekanda. nimaga? Mahallamiz obod bo'ladi, qishlog'imiz asfalt bo'ladi. Meningni eri bo'ladi. Til yo'qolay taytu. Nima rais chalg'itasan? Hammaga ishga davay. Davay, hamma tarqal. Tez. Hokim buva kelguncha qilaylik ko'kulkacha. Daqqa Jenskiy sovet. Xo'p, raisim. Men ketdim, odam kam, odam olib kelaman. Sen nazorat qilib tur, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, raisim. Sen kim, Madonnami? Yo'q, Sapargul. Nima achib taqvagansiz, Sapargul? Voy. Ishlang, ish qiling. Men Xo'p ketdim. bo'ladi, raisim. 941-yili. Doniyor Mali. Rais buva, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Menga qara. Ertaga hokim buvani shaxsiy o'zlari kelyapti qishlog'imizga. Hamma o'qituvchilarni yig'asanda daraxtlarni oqlaysanlar, tushundingmi? Rais buva, biz daraxt oqlasak, o'quvchilarga kim ilm beradi? Bular bo'sh qolishadi-ku. Ha, o'quvchilar bo'sh qolyapti, ha. Bo'lmasa hamma o'quvchilarni olib chiqasanda latokni tozalashsin. Hokim kelyapti. Faqat menga kerakmi hokim? Bu turinglar, tur. Bog'bon, 100 ta mana shu ko'chatingdan berasan, hokim kelishiga yo'llarimiz yiga ekanmiz. Pulini kim beradi? Ha, hokim ketgandan keyin sug'urib qaytarib olib kelaman. Shunaqasi bo'ladimi? Ha, bo'p kelgan-ku, shuncha qilardik-ku, esingda yo'qmi? Bitta tikan qolmasin, hamma daraxtni oqlaylar. Ha, oqlaylar. Dayda. Ha, Sizga xizmat yo'qmi? menga qara Alkash. Senga xizmat shu hokim ketguncha ichmasdan turgan iltimos sendan. Voy, mana o'qiyin dedim. Qishlog'imiz uchun harakat qilib ko'r, bir kun ichma. Bor. Rais buva, Ha. bu hokim so'zi qanday paydo bo'lgan o'zi? Savol turuvdi. 18-asrda bitta kostyum kiygan odam uzoqdan kelayotgan ekan. Buni ko'rgan odamlar, kim kelyapti? Kim kelyapti? Shu bilan hokim bo'lib ketgan ekan. Kim kelyapti? Bari seniqa, boshqa savoling yo'qmi? Boshqana. Ichma. Ne? Texnologiya nima deydi? Texnologiya. Rais baba innovatsion. Mana bu yigit Turkiyada non yapadigan tandir olib ketdi. Ya bu tandirmi bu? Ha, Turkiyaning Panimo zotiga tegishli tandir bu. Mana ko'rdingizmi? Yarim soatda 500 ta non chiqarib tashlaydi. Endi Navoiylarning keragi yo'q. Haqiqiy non. Bu baribir duxovkada buni mazasi tandirnikidek bo'lmaydi. Ya rais baba, shu joyda adashdingiz. Uning ichida tandiri bor. Qarang, orqasini tep-tekis. Mazzasi tandirnikidan zo'r. Ana. Qishlog'imiz uchun katta yangilik bo'pti. Birinchi bo'lib hokimini mana shu yerga olib kelamiz. Hop, polvon. Innovatsion. Ana! Mahallamiz obod bo'ldi. Ya, hokim bu kelyaptilar. Hammangni qo'ling ko'ksingda bo'lsin. Hokim bu, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerga o'tib ketdilar? Nazorat qilib kelsa kerak menimcha. Nazorat qiladi. Rais bu. Hokim boshqa qishloqqa o'tib ketdilar hozir. Bu yil kelmas ekan bizning qishloqqa, keyingi yil kelar ekanlar. Voy, men bemalol aytsam bo'lar ekan-ku, rais bu bar hokim kelmas ekan bu. Mana u ichishni o'ylaydi, men nimani o'ylayapman? Rais buva, shuncha xatti-harakatni hokim kelishi uchun qildik-a? Mana o'zimiz qishlog'imiz birlashib bitta bo'lib mahallamizni obod qilsak bo'lar ekan-ku. Обязательно hokim kelishini kutishimiz kerak-ku. Aqlli, men ham o'ylayapman shuni. Haqiqatan o'zimiz qilsak bo'lar ekan-ku, ha? Birlashib nimalarga qodirligimizni ko'rsatib qo'ydikmi? Ha? Lekin baribir hokim ko'rgani yaxshi edi-da, boshqacha edi-da. Kim uchun qilmas, shu hokim uchun qiluvdim-da. Bitta maqtab ketsalar, qancha men osmongacha bor yiqol, hamma yiqol. Ko'chatlarni o'z. Asfalt to'xtat, asfalt qilmasin. Men ketdim. Qayoqqa? Uxlayman. 2 kundan beri uxlaganim yo'q edi, onasini yemsin. Hammaning ko'zi senda, to'lg'anasan jononim.